Do'stlar, sizlar bilan Dremus va mana bunday o'yin. Mana bunday o'yin deb aytib beribman. Yonimda birisi bor. Kim u? Oh, mototsikl. Rangini o'zgartirib qo'yaman va haydayman. Bir mashina kerak menga. Bo'ladiganroq. Masalan, Mers. Boshqa yerlarni qarab ko'ray. Mana bu mashinani olib turamiz. Va bu yoqqa kiramiz va buni bosamiz. Ya shinasini demadimmi? Bo'ldi. Endi haydaymiz. Va gazni bosamiz. Oh, to'g'ri uchib ketdi. Yonimdagi so'rlab o'tirdi. Uchib ketdi. Gazni bosdi. Mers shunday legenda mashina. BMWni yoradigan. Menga chiqib ketadi. Obuna va like bosish eslaringizdan chiqmasin. Ya gaz qolmadi. Bir deganda. Bu yerga bosamiz va bu yerdan gazxonaga ketamiz. Keyingi so'zimman. Ya o'tib ketdim. Gaz yo'q bo'lsam yuriydigan mashina ekan bu. Texnologiya ekanda. Texnologiya ekan. Texnologiya deydi ekan bu. 400ga chiqib ketdi. Yonimdagi so'llamoqchi. Yaxshi, bitta so'lla. Ovozingdan tanisinlar. Fayz emas bu. Fayz o'tirgani ham yo'q. Fayz kim? Enang. Ya. Mana bu avval Fayz edi. Endi u Felix qo'yibdi. Juda ham kichik qoldi. Menman. Senmisan? Biz bilmabmiz-da. Mana shu Dremus deganlari bor-ku, juda gey. O'zing geysan. Seni yirtma. Videoda so'kinma. Dalboyob yirtma. Video chiqarma desangizlar 30 ta bo'lguncha video chiqmaydi. Battar bo'l. Chiqmaydi. Chiqmay turibdi-da, unda obuna bosib qo'ysangizlar chiqaveradi. Yaxshi. Ko'tti qijiyapti. O'zini mendan ko'p bo'lib ketaman deb o'ylayapti-da. O'ylayapmanmi? Ha. Sen boksan-ku. Benzin Bokligingni yo'qoldi. bokligingni hamma biladi. Hamma biladi, butun dunyo biladi. Seniki. Foizni kanalına kommentlarına "Foiz bok" deb yozib qo'yinglar. Foiz bok deb beramiz. Bir sinfdoshi bormidi-da? Yomon ko'tishi. Yan bu ita qaranglar endi. Mashinamni o'ngida o'tiribdi. Ita qaranglar, ita. Yo'q, deb o'tiribdi o'xshaydi. Felix ketib botir. Endi odini Felix qo'ydim. Odini qo'yib berdik. Battar bo'l. Battar bo'l menga nima? Felixmish. O'zini birovni odidan chopgan bu. Bir mini-grafter bor. U ham YouTube'dan ketgan. Endi men uni o'rniga Ha, senga o'rnini berib ketdi bu yoq. Lekin ko'r, uni o'rnini hali bosib lozim. Bilasanmi? Oy. Men anavi Ularning ustida sakrab o'tdim. Ey, Felix boru. Hozir Faiz. O'sha o'zim sendan birinchi oltin medalni olaman deb o'ylayapti. Hali 100 ta, 60 ta bo'laver. Anavi editni editor 77. Zeusni u menda o'tib ketdi. Bitta yettida o'tirib edi. Men bilan teng edim, ko'payib ketibdi. Ko'ttining kurti gijib ketdi uni. Ustiga Ye, mashina kirib qoldi. Qani? Mashinam kirib qoldi bu yoqqa. Batarul. Men hozir Obuna va like bosish eslaringizdan chiqmasin. Tez orada 80 ta bo'lamiz. Ronaldo ko'p bilasanmi? Messi, Bir zamon indamay o'tir. Mbappe bor. 200 tadan keyin ismimni aytaman. Mana deb sen 100 tadan keyin YouTube'dan ketmoqchisan-ku. Yebsan, men Menga shunday degan bu. aldayapman. Aldamading sen, rost so'zlading. Men YouTube'dan ketmayman. Hali. Mana shu pechenyani bor-ku. Osmonga zingib og'zimga tushiraman. Ey, yo'q hali. Senga birov havosi kelyaptimi? Senga bular qara olmaydi. Kelyapti menga. Yo'q hali. Obunaching ham kam o'zi. Uh, devordan mashina o'tib ketdi. Texnologiya bo'lib ketdi-ku. Sen bir deganda 20 Tez заправка borish kerak. Sen Shu foizdan tez o'tib ketishim kerak. O'zi mendan kam, lekin tez yetishib olyapti-ra bu. Shuning uchun obuna va like bosishni eslaringizdan chiqmasin. Buni aytsanmi, ismingni aytgim kelyapti. Yo'q hali, o'zim aytaman. Hali. Aytay. 200 tadan keyin aytaman men. Yaxshi, 100 tadan keyin. 100 tadan keyin aytaman. Men pechene ichimga kirib ketdi. Og'zimga tushguncha. Ye, o'tib ketibman. Bu uyni ham sotib olganman. Ona Ko'p uy sotib olib qo'ydim. Foizga, foizga. Yah deb beryapti-da. Yah deb beryapti. Ana aytib ber. Ye, meni uyimni to'g'risinda BMW Voltek nima qilyapti? Sendan zo'r BMW. Mana bunga qaranglar. G'oltakni qo'yib ketibdilar-da. Mana Ronaldo nima qiladi? Mana bunday kelib, Ha. mana bunday o'lib keladi to'nkayib. Voy, ey. Cho't u, bilasanmi? Cho't. Faizni kommentiga "Faiz cho't" deb yozib qoldiringlar. Dremmi? Faizni ayirib tashlanglar, men emas. Faizni ayir Sen borku, ismingni aytaman to'g'ri. Yo'q hali. Aytaymi? O'zim aytaman hali. O'zim aytay. Qisib o'tiray. Og'zimdan chiqib ketadi, video to'xtatmasin. 100 tadan keyin aytaman. Hozir ayt. Oh. Men лох man desang aytmayman. Yo'q hali. Aytaymi? Na, Fayzni ismini bilmaydiganlar menga yozsin. Ismingni aytaymi? Yo'q, Menikini men bilib qo'yishgan. kuyashtirib tashlayman. Anavi Gentrani rasmi bor. Na. Qo'shiq bor-ku, ana shuni kommentiga yozib qo'yibdi bir 100 degan. Oh, odamga qaranglar. Ey, mana bu Fayz boru kattani kurti gijayapti. Bir joyda takalarini tiqib. Ey, men bir zo'r gap bilaman. Kimni ismini qo'yib aytay? Masalan, Jasurnikini qo'yib ayt. Yo'q. Yo'q, kimnikini qo'y deymi? Umidbek degannikini qo'y. Mayli. Ey, Juda ham mana bu Fayz boru Aytay, to'xta. Aytay. Mandarinning po'chog'i dedi. Mandarinning po'chog'i, Umidbekning cho'chog'i. Ismi Umidbeklar komment yozib ketishsin. Mandarinning po'chog'i, Umidbekning cho'chog'i. Fayzni kommentiga ismi Umidbek deganlar, Fayz Bok deganlar. Qo'yib ko'ramiz Dilshodbekni. Yusuf deganlarni qo'y. Ha, mayli. Yusufboy. Keyin Dilshodbek mandarinning po'chog'i, Yusufboyning cho'chog'i. Ey, kasa, meni videom bu, o'zingni videongda. Po'chog'i, Dilshodbekning cho'chog'i. Unda mandarinning po'chog'i, Fayzbekning cho'chog'i. Meni Fayz. ismim Fayzbek emas, birinchidan. O'zingkina birinchidan. Meni ismimni kommentga yozib qo'yibdi Yusufboy degan. Sinfdoshim. Mandarinning po'chog'i. Ne? Dremusning cho'chog'i. Mandarinning po'chog'i, Felixning cho'chog'i. Ey, cho'choqlarni bo'l. Cho'choq. Mayli, shu bilan video tugaydi. Sizlar bilan Dremus bo'ldi. Xayr.